Xullas, yana bitta клиент chiqdi. Bu voqeaga ancha bo'ldi, esimdan chiqib ketdi, esimga tushib qoldi. Aytib beray dedim sizlarga ham ilindim. Yoshroq bola. Xullas, telefon iPhone. Xullas, bir bola bir narsa soat olibdi. Endi, короче, men soat olganimni bilmovdim. Oldiga chiqib o'tirdi-da mayiga borib. Hozir sizlarga ko'rsatsam, buni torpedada mana buni bori. Buni ko'rinyaptimi, ruchka. Chiqib turib, bunday qilib ushlab o'tirib ketadi-yu. Misol, ko'p odam tez yursa yo bunday bo'lsa, bunday qilib ushlab oladi-da. Endi u bola soat taqqan ekan, shundan bildim. Bu torpedaga shu qo'lni torpedaga mana shunday qo'yib olib ketyapti. Endi mana shu qo'l mana shu yerdada. Mayda ushlamagan, mana qilib olgan soat buni yengini may ko'tarib olganda bunday qilib olgan. Soat mayda turibdi, mana shu yerda shunaqa qilib ketyapti. Orqada o'rtog'iga bu bunaqa soatda, bunaqa soatda deb maqtanyapti. Soat olganini men bildim haqiqatda. Soat taqib o'sha братишка. Bu videoni ko'rib ham qoladi. Bunaqa bosib qo'ying, o'zingiz ko'rasiz. Братишка, siz bir soat olmagan ekanda. Ё-моё.